Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana uyda bozorimizni ochib boshlab olganmiz. Mana assortiment namunlar. Mana shu набор imizni 400 ming sotyapmiz скидка da. 150 ming so'm qilib berdik. Набор larni ko'rsatib o'ting assortimentlarni. Mana akalar, telefon 11 qismi har xil assortimentlarni olib chiqib berganmiz. Ko'rsating. Mana akalar, texnikalarga sanidorlarimizni olib chiqib berganmiz. Olib keling, do'konimizni ko'rsatib bering. Akalar, mana shu набор imizdan скидка da bor. 202 xil narsasi bor. 1 million 800 ming sotayotgan набор imizni 1 million 550 ming so'm qilib beryapmiz. Assortiment набор larni ko'rsatib yuboring bu joyimizda. Mana лебедка deysizmi, tal deysizmi, 3 tonnali, 2 tonnali har xil tallar bor. Xohlagan tonnalaringni topib beraveramiz. Shubba yo'llarni bitta ko'rsatib yuboring. Mana akalar, shubba yo'llar 5 o'tishli bo'ladi, temir patron bo'ladi. Assortimentdan набор i bo'ladi. Свет i yonishiga necha, qorong'ida ham ishlaverasizlar. 5 cho'tkali bo'ladi, suvda ham ishlaveradi. Oling, shubba yo'llarimizni. Yangi. Mana qutilarni ham assortilarini olib chiqib berganmiz, akalar, bitta ko'rsatib yuboring. O'z solidor shpritsimizni ham скидка da qilib berganmiz. Mana aka, скидка da olib boraveradi solidor. Набор i bilan. Mana gayka o'zlarimizni ham bitta ko'rsating, eramakslarni olib chiqib berganmiz aka. Pulalarni, balonlarni yechib yuboradi. Bitta domkratlarni, assortilarini ko'rsatib yuboring, 32 tonnagacha bor. Mana 3 tonnalik deysizmi, 2 tonnalik deysizmi, usta akaxonlarimizga shu tonnaligini kamaytirib скидка da qilib beryapti, bitta ko'rsating. Bitta подставка larni ham bitta ko'rsatib yuboring. Mana furalar damlavoradigan kompressorlarni olib kelib berganmiz. Mana ko'ringlar, komplekt набор bo'ladi. Mana коробка sini ichida набор i chiqadi. Basen damlayman deysizmi, har xil damlaveradi. Mana bolgarkalarimizni ham ikkita firmasidan olib kelib berganmiz. Bittasi Texa, bittasi Rekord. Akalar, 3 oyga garantiya beriladi. Notarius akalarimizga kuzovini yopadigan, mashinani shilib olmaydigan narsalarimiz ham keldi. Yopib ishlataverasizlar, mashinani shilib olmaydi. Firmasi ham Master Pro. Pro darajada. Manzilga keladigan bo'lsak, kamerani olib keling, ko'rsatib. Qumtepa Churuydan kelish bu tomonimiz. Bu tomonimiz Marg'ilon sentrdan kelish. Metal Mark to'g'risidagi zapchast bozoriga. Zapchast bozoriga.